Hammaga salom dostlar, sizlar bilan DTXSA, hammalarga xush kelibsizlar. Bugungi videomiz dostlar, bugungi videomizda FIFA 2023 bo'ladi dostlar. Hammalarga xush kelibsizlar. Bugun maza qilib futbol o'yinini maza qilib o'ynaymiz dostlar. Hammalarga xush kelibsizlar. Dostlar, bo'lmasa videoni boshlashdan avval like'larni emas, shaqlatib bosmaysiz. Qanaqadir fikrlaringiz, qanaqadir taklifingiz bo'lsa, bemalol videoni kommentariyga yozib qoldirish esingizdan chiqmas dostlar. Kanalda yangi bo'lganlar albatta obuna bo'lib qo'yinglar. Yordagi qo'ng'iroqchani bosing, selvachaga yangi chiqayotgan videolarimizda xabar dor bo'lib turasizlar do'stlar. Hammalarga xush kelibsizlar do'stlar. Bu mazza qilib FIFA o'yinini, futbol o'yinini mazza qilib o'ynaymiz do'stlar. Xo'sh do'stlar, mana o'yinimizga kirib oldik do'stlar. Bu o'yinimizni nima deydi? Karyera boshlaganmiz, o'yinchi karyerasini boshlaganmiz. O'sha esingizda bo'lsa, streamda o'ynagan edik, oxirgi streamlarimizda o'ynagan edik. Agar streamni ko'rmagan bo'lsangiz, albatta streamga kirib, mana mana shu kanalda stream qilganmiz do'stlar. Albatta kirib ko'ringlar do'stlar. O'zimizni futbolchimizni yaratganmiz, tipi hozir biz Al Nasr komandasida o'ynayapmiz. Uja ancha o'yin o'ynab qo'ydi. Birinchi bojda ancha omad kelmay qoldi, travma oldi. Mana xudo xolasa mana ujaga travmadan chiqib o'zimizni ko'rsatdim do'stlar. Mana yaxshi rezultatlar ko'rsatamiz. Hozir do'stlar biz Al Nasr komandasida o'ynayapmiz. Mana hozir biz o'sha nima deydi? O'sha Saudiya Arabiston ligasida mana birinchi o'rinda ketyapti Al Nasr. Xo'sh, bu ham yaxshi natija. Beshta gol urganmiz hozir, o'shani do'stlar ko'ramiz. Tak, mana statistika igrokov, o'sha birinchi o'ringa chiqamiz, o'sha Ronaldo ikkinchi o'rinda, 10 ta o'yinda 28 ta gol. O'sha streamda ko'rganlar biladi, juda ham o'sha vasha bomba o'yinlarni o'tkazamiz, yaxshi harakat qilamiz xullas. Nima deydi, xo'p, anaqamiz, nima deydi, igroy nastroykan hozir kirib ko'rsataman, o'sha osonda o'ynayotgandir bo'lish uchun, mana mirovoy klassiga rejimda o'ynayapmiz. Bu qiyindi, yana bu professionallar, mana professionallar boshda professional qilib boshladi, yoki sal pal qiyin osonroq bo'lib qolgani uchun o'sha chatdagilar yozishdi professionaldan endi sal ko'taring deyishdi, mana mirovoy klassga ko'tardi. Lekin mirovoy klassda ham bir ikkita gol urib, ozicha qiyinchilik ham bo'ldi, lekin golni ham uramiz o'zi. Hop, bo'lmasa vaqtni cho'zib o'tirmaymiz, like bosgan bo'lsanglar, o'rnashib olgan bo'lsanglar, bo'lmasa biz videomizni davom ettiramiz. Tak, mana hozir biz Al Vehta deya komanda bilan o'ynayapmiz. Endi to'g'ri aytdimmi, noto'g'ri aytdimmi bilmadim, lekin Sheikh tami, bilmayman, W S mi yo V o'qiladimi, xullas. Tak, bo'ldi. O, mangacha nima za prekrasnu nagradu. O, qanaqadir nagrada deb berishdi menga. Udostrovaytsya nagradi deb. Yaxshi, mana shu nagradalarni olamiz, yaxshi o'yinchi nominatsiyalarni olamiz. Uji hozir bizani kuchimiz 77. Toptada ketdi bu o'yinimizni boshimizda. Bo'lsa hozir Ronaldo travmada, Ronaldoni o'rnini egallab turibmiz. Agar Ronaldo travmadan qaytsa, uji o'zimizni pozitsiyamiz bor, mana 69-chi, mana o'zimizni pozitsiya bo'ladi. Mana hozir Garep degan o'yinchi bizni pozitsiyada o'ynayapti. O'zi bizga bu yerda o'ynayapti deydi. Ronaldo mana bamda o'ynayapti-da hujumda. Hozir biz Ronaldoni o'rnini egallayapmiz, chunki Ronaldo hozir travmada. Всем понятно, на ком сосредоточено сегодня наше внимание. О, ani ko'rsatishyapti do'stlar. Takoy. Kombinatsiyalar qilyapman. Bo'ldi. O'yinimiz boshlandi. Ketdi, qani boshlaymiz. Va, ketdi. Георгий Черданцев и Константин Генич надеются, что вы не отключили комментарий. Osher, ketdi. Va. Pas. Osher, zo'r. Oqta tip. Ah, qo'pqon zashta qaytarib qoldi. Tilla. Yopli! Yo, o'xshamadi. Mayli, mana sekin-sekin harakat qilamiz mana. Normalni. Tak terjadi, ребята. Voy, gol, maladets. Mana pasim bilan gol bo'ldi. Mana cho'tki pas berdim, gol urildi, do'stlar. Yaxshi, 1-0 do'stlar. 1-0 mana. Ko'ringlar, pas berdim, cho'tki pas berdim. Yo'q, o'zligi taktika qorishdi. Barabich. Va, zo'r, yaxshi. Ugulishni berdim zato. Ko'tar normalni. Мяч летит в центр штрафной. Оша. Такой лёгкий оша. Блокирует. Луис Густаво. Пора забивать. Galacticos bo'ldi. Bo'ldi, zo'r. Birinchi golimiz yes uchun. Do'stlar, birinchi golimiz yes. Tak derjat, tak des. Qo'ysa, ey, mana tush. Udar nujen.
Хорошо защита играет. Ой, ну, лали отста. Ой, а гуллы. Gullu gari lan gullu. O boksa da o lazım abi. Ya stram mı oldum lan dur. Utur dedi abi gari utur dedi. Kordi lan kordi lan kordi lan. Aşşele ki abi pek kaldes. O deme de de de. Vaaa. Ay o şarmıydı bu. Vayla. Birinci time tükeli dostu. Ucu 3-0. Yaşşı. Vay ki. Тайм. Начался, ребята. Забивать нужно. Вратарь, но мяч у атакующей стороны. Защитник накрывает. Явит себя в атаке. Ну дальше решать нужно. Вау. Полурушный чупор. Вот это интересный пас. Грубый подкат штрафной может... Где же удар? Гол! Гол! Скоро гол, братуля. Оролды, брат. Классно, они в стенку сыграли в этой игре. Забить. Сейчас разница в счете катастрофична для соперников, но она вполне может увеличиться за... Пенальти, пенальти, пенальти. Пенальти. Тупят пенальти. Мантепи. Мантепи. Судья хотя бы не показывает предупреждение, можно не спорить. Что здесь спорить? Рынжимат пенальти телефон. Что слишком неаккуратно сыграли в штрафной и хорошо, что обошлось без карточки. Ах! Попался, да. Да, в этой дуэли он выходит победителем. Ошер. Все-таки штрафной. А, бринч пенальти, бринч сам парот был опасен. Текает через одну минуту. Ола, зор. Ойын тугады. 4-1 хисап. 4-1 ды ютти. Бе гол уруды бизе. Бе гол. Аль-Амри. Бой, 3 ойы кетипті. Аль-Амри бойыға травма ойған футболистымызды 3 ойы кетипті. Оп, кімдір енді мәнге тәкліп білән чықотген екен. О, спортинг опасен. Ronaldo ona birinchi klubi-yu. Birinchi klub Ronaldo o'ynagan klubda yoshlik edim. 17000 beramiz deyot haftasiga, lekin mat klub beraman. Bizni osilsa ham Balandorga osilamiz. Vazrashchayti deb. Ha, bo'ldi, Ronaldo uje qaytibdi. Joyini bo'shatib qo'ysak bo'ladi. Keyin trener nima deydi? Ne uchun panorama tvoy vystupleniy. Oy, san asnoviga qo'yaman deydi. Mani nima deydi, parod qilma deydi. Xullas yaxshi o'yinda deydi. Sen juda ham yaxshi o'yin o'tkazasan deydi. Demanga xullas. Trenerimiz. Bo'ldi. Ishonchingni oqlayman dedi. Hop, endi otrovkilon qolamiz. Trovkam opit beradi. Kuchimda yaxshiroq ko'tariladi. Ya'ni o't. Endi do'sti, hozir nima qilamiz dedi. Qatma chiqsa. Ronaldo mana tushmayaptimi? Hozir mamlaq qilamiz, qarang. Bu fikr. Kampdan o'zimizni pozitsiyamizni o'zgartiramiz. Pozitsiyamiz center edi. Mana leviga o'tkazaman mana. Bo'ldi, mana levi pozitsiyaga o'tkazdim hozir pozitsiyam endi. Ronaldoga joyimni bo'shatib berish uchun. Tak, joy emas, o'zi Ronaldoning joyida opoqsin. Qanday qilamiz? Voy. Hali Ronaldo, hali Ronaldo tayyor bo'lmagan. Prosta travmadan chiqdi-da, hali hanuz oyoqlarini tuzatib, yob yoqiguncha ham vaqt kerak bo'ladi. Bo'ldi do'stlar, mana o'rtada o'ynaveramiz, takoy. O'yinimizni Al-Fatih bilan o'yinimiz bor ekan. Lideri chempionata sigrayut mezhdu soboy imenno sechas na finishe sezona. O targarlik kuchli. O balaqada bu oti nima edi? Kinolarni oldidan qilib beriladi, triller beradi-yu. Triller. O'yinni triller-da bu. Yaxshi qilibsiz lekin. Добро пожаловать в этот замечательный вечер. Bo'l, o'yinimiz boshlandi. Etta. Сделают это в хорошем стиле. Go! Как он работает? Gol! Galacticos! Zor kombinatsiya bilan zor gol bo'ldi. Komandaga zo'r gap yo'q mana qarang, zo'r oshir berdi menga. Tiketaka bo'ldi, qarang, tiketaka. Do'stlar, hozir bu o'yinimiz oxirgi o'yin ekan, shu turnir tugayotgan ekan, turnir deb emas, sezon shu. Adashmasam oxirgi, chunki kommentatorlar shu bo'ldi, shu tugayotdi o'yinlarimiz boshlashdi gap. Oxirgi o'yinimiz bo'lishi mumkin bugun. Sezon tugaydi, xullas. Nima qildi, ha bular?
Плохой пас точно на соперника. Моментов не создают проблем для вратаря, и от этого счет на табло не в их пользу. Нужно, конечно, что-то менять в атаке. Опасный пас. Яхши. Как держать, ребята? Гол пас болды, лекин холдинге. Ана мощный гол койдым, барышып. Передач много было в атаке. Классно они двигались вместе с мячом. Голы кетті бақсана. Отличная возможность забить. Хэтрик бақсана. Хэтрик яхши. Oxirgi o'yinda yaxshi ana gollar bilan tugatishimiz kerak do'stlar. Arbitr dayot svist. Gol birinchi taym tugadi do'stlar, uje Xardoni 3-0 bilan tugatdi. Bo'ldi, ikkinchi taym boshlaymiz. Очень хорошо он пасом. Gol urishdi. Xuddi boydek o'yin bo'ldi, var. Boy yaxshilikdan qo'yib bo'ldi. Bu gollar ki ular bitta gollar. Это без туру бергет. Пауза. Андерсон Талиска. Как он работает с мячом? Всех обыграл. Гол. Зор. Туру бер, байлик ойын ба. Тей томаны байлик ойын. Продолжают забивать. Торт ты уже. Покер ма, да бу покер апаксана. Опасный пас. Вай, гапио, гапио. Вартегем гапио. Айтарда, зор. Центр штрафной, пошла подача. Не получилось тут толком мяч выбить. Мяч в штрафной. Ой, молодец. А хочешь хоянов гарри, гори, да? Хочешь хоянов гарри. Плюс 4. Гарри, да, гарри, хочешь хоянов. Хочешь хоянов. Повтор, грубая ошибка у своих ворот. За ней сразу же следует наказание. Нет, друзья, нельзя играть так небрежно. Olu şu teyince al olursa inan bulur ya da. Olu şu teyince al. Olu yut gözle. İşi var. İşi var bak etki. Hasan 3 dojil Abaronu klub Al Fatih dağıtı. Zabif 4 de gol dağıtı. Olu dostu uca sezonumuz 3 bir pas tükep kaldı. Demek bir pas tükep kaldı diyeyim çünkü başdı. Sezonu başdı. Travma olup 7 ay yotken bize. Davalim. Yani katleden dur aşık. Serozi kulüplerden kemi attı leken. Serozi kulüplerden kemi attı. Bu adaş mesela Premier Lig'e tarafından da bu kulüp. Bolla 18. Urvenk kurtarıldı. Bolla Tachko bir yerde. 30 mil yaptı o. Celtic. Alakamı da bu İtalya. İtalya Ligi'si. Oyli yaxshi leken. O'zimizdan oylik yaxshi kapeyka bo'lsa, o'zimizdan oyligimizdan hozir necha pulga? 30 ming mana. Eng ko'p hozir 30 ming dollar taklif qilyapti. Hozir biz o'zimizdan oyligimizni ko'ramiz, qaranglar hozir. O'zimizdan oyligimiz necha pul? 5700 dollar haftasiga. 6 millionga ko'tarildi shu transfer narximiz. Yaxshi. Ko'p gol urdi, yaxshi natijalar qildi, komanda haftalik hojo komanda haftaligida 10 marta yutganmiz. Lucci igrok Messi bu oyga yaxshi o'yinchi oy nominatsiyasi 1 oylik. Ikkita olganmiz, ikkita. Yaxshi hozir klublardan kelib qolar, balki endi bizga hozir nimaga qanaqa kelyapti? Ko'proq klublardan takliflar kelyapti. Chunki bizani trenerimizni transferga qo'yib qo'yganmiz ana. Travmada yotganimizni san uchun kerak emassan bizga deb transferga qo'yib qo'ygan edi. O'sha menga hozir takliflar esa ko'p tushyapti. O investitsiya qilib qo'ygan pulim ham keldi. Bolazi endi bu 2000 pulimizdan ham yaqin ishlatamiz. Yo'naqa Abbarovdan balobatlarni sotib olamiz. Mana amitdi. Bo'lsa Venus tal ko'p etib berar ekan. 5% naqa opt qo'shib berar ekan. Ham bitta narsa bor. Bigoy daroshku. Bigoy daroshku sotib olamiz. Lekin at personalni ham nap sotib ko'rmaysak. Bo'ldi endi do'stlar, Ronaldoga joyimizni bo'shatib berdik. Bemalol Ronaldo bilan birga o'ynasak. Ketdi. Jamshid Pur degan bilan ekan. Bu ash Osiyo chempionatida bu Osiyo chempionat. Bu победа выводит их в плей-офф, они прекрасно это знают и понимают важность игры, которую мы будем смотреть в прямом эфире на EA TV.
Burdil abi dostu kasta şimdi de turun bizi. Всем привет, отличная футбольная погода у нас. Удали поляны куромыз, нормально, ойнаса болады кёмиз. Ух, мамыны, нам чу пас. Подожди, гол. Болды, мен урмасам азат озор, гол болды. Аш өзімді зорлаштырдым, да, почти Lopi gidipti, bor var tara galiba. Здорово исполнил, ничего не. Есть поддержка в этой. Гол! Зор. Гол, и теперь они на два мяча. Уф, яхше. Получится что-то. О, Роналдо. Какой удар! Что творит? Зор, зор, молодец, варата, молодец. Do'stlar, birinchi taymimiz tugadi. Har doim uchini bo'ldi. Yana uchini olib qoldi. Ikkinchi taymimiz boshlandi, do'stlar. Второй тайм начался. Криштиану Роналду надо решать. Молодец, Роналду. Еще один мяч вылетает в ворота соперника. На месте гол. Ах, нормально, бо'ladi, бо'ladi. И произойдёт. Угол o'zimiz olamiz. И в центр штрафной мяч летит. Ой-ой-ой, гол ко'тарудан. Штрафной назначает Дэдс. Может он идти дальше. Гол. Еще один мяч оказывается в сетке. Хотя при таком счете одним больше, одним меньше. Аще. Здор. 5-0 уже был. 5-0. Ухой. В центр штрафной мяч с углового летит. Это пенальти. Ой, пенальти, ма. Ба, ну, лазма. Калло ходит, ну, лика. Телечо. Bilmem. Narsız karakadır. Başka şu narsız ol. Ha Rüke bu ya bunda. Yo bilmem tam. Davar nalı soktıcı. Vay melladez. Hattrick ucu. Davar nalı nalı kazan yukarı. Ama lan kıvıydı mı bunu narsana? Ama anama anama. Uğraş koydum. Ваши ума удар тип вор. А чальбих тип ты же ларин на горе. Давай Роналду узи сок ты же. Давай Роналду очень хорош то. Урни кем ты фаттен? Ай сувы кем бы обалсана? Ой, обалсана, мамы. Как тип ты? Vaqtida chiqarib yuborishdi Ronaldoni ham oxiri chiqa olmadim ha. Trafni tepib berardi, yaxshi. Как он обращается с мячом? Вот посмотрите. Hat-trick uraman men. Свою команду голкипер выручает сейчас. Очень опасный момент был, и он уже видел мяч нападающий в воротах. Фантастика! Гол со второго этажа. Бумагу ko'tardim. Голевой пас бердим зато. Bol, ideal ne bol, ideal ne tüketiş bol oyunda. Ideal no. Bol, zor. 10 bal yağdım mı oyunda? 10 bal cüdem en kötü bal yani bu. 10 bal yağdım ben, Ronaldo 9'u 3, Etrik yağdım. Bavu 9'u 5. Bitti golovi pas bergen, bitti gol urgen o zaman. Ben 2'de gol urdum. Kılavı pas verdi. Aşarip zamenle. Kim 5-9. Güzel yakışı aktif kalmadı. Oğlum azıcık dostlar şu oyun bomba yaptı. Ben oyun yok. Şu oldu. Yattı. Ha yok yani bu barken oyun az. Kurma yaptı değil mi? Yani. O yani oyunla barken. Yine bir 2-3 oylarımız kaldı mı? Neden ki? Yani bu. Yine kıyı kuramız ya o zaman kalenderden kuramız kalender. Kalenderde yine 2 oyun kursu tuttu. Şimdi bile sezonumuz tüyü attı benim 2 oyundayken bu oldu. Sezon tüyüydü. Bu yine benim için bu kubukumuzu bu anca çözülediğin kubuk türdü. Çünkü en de grupa ve etap battı en de. Yenge sezon yine benim için bu çözülse kere bu kubuk. 2 oyunumuz kaptı 2 oyundayken sezon tüyüydü. 4 oyun 7'si gol vurumuz Ronaldo 4'te gol. Bu oldu babamız dostu bu yenge. Taki op koyamız bu oyunlarını kenge videolarımız yok ki kenge streamlarımız op koyamız dostu ucu bana videomuzu tuttu op bana bana kursu tuttu ucu bir yule bir olmuz kardık hoş dağımızda dostlar gelmeşler videoları yok kalıtken biz elbette like bulamızdan kurla kuatlı ilikken kanal
Da kanalda taklif ile beğenme ulan videonu komentarize yazıp alırız. İzi kanalda yeni bu yalan albette on kokuyla. Yonudu koru oca bozgu selmeyecek. Yeni çıkartan videolarımızdan haberdar bu. Dostlarım sizler bile harbiden de etkisem oldu. Tokalız yenge videoları görüşkücü. Uçtanı ehtiyat kirliyle. Sağ bol ve selamat bol ile. Yeni videoları da görüşkücü.